Do'stlar, keyingi mashinamiz, xudo xohlasa, Nexia 3 mashina bo'ladi, do'stlar. Sizlarga diskalarda четкий состояние da, 2020 yil, do'stlar. Краска si 100% родной mashinani. Аккуратный minilgan, линолеум, чехол bo'lgan, hamma narsasi bor. Metan gazlari bor, do'stlar. Четкий состояние da. Do'stlar, mashinani ko'rsangizlar borku, 90lik metan gazlari bor. 4 balon paket toza. Любой odam narsa keladi ko'rsa. Do'stlar, mashinamizni narxina keladigan bo'lsak, 108 million ustida kelishamiz. Bankka где-то 26 millionlar bilan полный minib ketsangizlar bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, kelaverasiz. Mashinamiz Amirabod avtosotadi, do'stlar. Xizmatdamiz.